Jon nomidan kelgan ekan. Jamoat transportida ketayotib sajda oyati o'qilsa hukmi qanday bo'ladi? Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Sajda oyatini Qur'oni Karimdagi, demak sajda oyatlaridan birini o'qigan kishi sajda qilishligi Hanafiy mazhabiga ko'ra vojib bo'ladi. Demak, qaysi birimiz ulardan birini o'qib qo'ysak, bir marta, ikkitasini o'qisak, ikki marta, uchtasini o'qisak, uch marta yoki bittasini uchta joyda alohida o'qisak, uch marta, har biri uchun alohida, demak sajda qilishligimiz vojib bo'ladi. Ammo Hanafiylarga ko'ra shu vojib sajdani o'sha paytda qilishlik vojib emas. Ya'ni bir odam sajda oyatini o'qidi, o'tib ketdi. Keyin kechroq esiga tushdi yoki o'sha paytda sajda qilish imkoniyati bo'lmadi. O'yiga borib, hozir so'ralganidek transportda yoki yurib ketayotganda yoki sajda qilish imkoni bo'lmagan joyda o'qigani uchun demak o'yiga borib bemalol tahorat qilib, keyin sajda qilib qo'ysa, zimmasidagi vojib tugaydi. Endi savolda so'ralgan odamga bizni tavsiyamiz shuki, jamoat transportida ko'pchilikning ichida sajda oyatini ovoz chiqarib boshqalar eshitadigan qilib o'qishlik durust emas. Joiz emas. Bu yaxshi ish emas. Sababi sizni o'sha ko'pchilikning ichida ovoz chiqarib o'qishingiz tufayli hammaga sajda qilishlikni vojibga aylantirib qo'yasiz. Kimdir sizni o'qiganingiz tufayli zimmasidagi vojibni ado etmasa gunohkor bo'ladi va uni gunohkor bo'lishiga siz sababchi bo'lib qolasiz. Shuning uchun demak sizni sajda oyatingizni eshitganda sajda qilishi mumkin bo'lgan kishilar ichida ovozingizni ko'tarib o'qisangiz mayli, lekin unaqa bo'lmagan jamoatda, jamiyatda demak ovozingizni ichingizda o'zingiz eshitadigan miqdorda o'qing va o'yiga kelib sharoit bo'lganda sajda qilib qo'ying. Allohu a'lam bissavob. Tashakkur domla.